Bu 40 yoshdan o'tgan erkaklarda saharli diabet, ya'ni qandli diabeti bor, nevrologik muammosi bor, yurak kasalliklari bor bemorlarda ko'plab kuzatiladigan holat bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda ko'plab dorilarni ichsa ham foydasi bo'lmaydi. Yevropa standartlari asosida jinsiy olatga protez qo'yish tavsiya etiladi. Bu ko'pincha 3 komponentli protez hisoblanadi. 3 komponentli protez jinsiy olatga qo'yiladi. Bu qanday mexanizmda ishlaydi? Hozirgi men tushuntirish davomida ko'rsatib o'tiladi. Pult bilan hamda knopkasi bilan hamda ichkariga qovoq atrofiga qo'yilgan balon bilan bir-biriga bog'langan bo'ladi. Bog'lanish shunaqa ahamiyatga egaki, bemor jinsiy aloqa qilish imkoniyati paydo bo'lganda pult yoki knopka bosilganda suyuqlik qovoq atrofidagi balondagi suyuqlik silindrga, kavernaga o'tadi. Buni hisobiga jinsiy olat to'g'ri holatga, turgan holatga keladi. Jinsiy aloqa bo'lgandan keyin, jinsiy aloqa tugagandan keyin yana knopkasini bosilganda bu silindrdagi, ya'ni kavernadagi silindrdagi suyuqlik avtomatik ravishda balonning ichiga qaytib o'tadi. Bu mexanizm 15 yil, 20 yil davomida bir xilda shunaqa mexanizmda ishlaydi. Bu organizmga qo'yilgandan keyin shu mexanizm asosida jinsiy zaiflikning muammosini hal qiladi. Agar sizda yaqiningizda shunaqa muammolar bo'lsa, uyalib kimgadir aytolmay yurgan muammolar, jinsiy zaiflik muammolari bo'lsa, albatta Sihat klinikasiga murojaat qilishingiz mumkin. Bizda yaqinda bu muammo bo'yicha ekspert Germaniyadan kelib bizda operatsiya ko'ruvlar hamda operatsiya o'tkazish rejalashtirilgan. Das ich am 8. Oktober als Gast von Dr. Ergashev nach Andijan, Uzbekistan kommen werde. Sizga bu muammoni hal qilishda Yevropa standartlari asosida yordam berishga tayyormiz.